Bir yigit bor ekan, endi hikoya ham kelib qoldi-da. Otasidan har doim norozi bo'lar ekan. Svetni o'chirdingmi, chiroqni o'chirdingmi, nega svetni yoqib qo'yasan, nega kech kelasan, nega uni vaqtida qilib qo'ymading, nega eshik g'iq g'iq qiladi, uni yog'lab qo'ymading, nega kech turasan, nega o'zingga qarab yurmaysan, bu yurishing nima, sochingni tekislab yurmaysanmi, deb har kuni, endi otalarimizni har kunlik tanbehi bor. Bola aytar ekan, aralashaveradim endi, kap-katta yigit bo'lib qolgan bo'lsam, mo'ylovlarim sabz urib qolgan bo'lsa, bo'yim cho'zilib qolgan bo'lsa, ha, bir kuni ish qidirib savol javobga borish kerak bo'lib qolibdi. Ish beruvchilar bir ozgina suhbat qilib, otasiga aytib, ota suhbatga boryapman bugun. Nasib bo'lsa suhbatdan o'tsam ishga kiraman desa, otasi mayli, suhbatga borasan, boshqa qilasanmi, to'g'ri borib to'g'ri kelgin. Besar-esar yurmagin. Qo'lingdan kelgan ishni qilgin, qilmagan, kelmaganini qilmagin degan ma'noda yana bir qattiqroq ota bola aytibdi, shu bugun ham baqiradim ya. Shu bugun menga bir yaxshi gapirsa bo'lardi, duo qilsa bo'lardi, boshqa qilsa bo'lardi deb ichidan ranjib ishga boribdi. Endi ma'lum bir ishxonani ichidan kirib bir qarasa suv oqib yotgan ekan. Bu yerda suv oqib yotdi, o'chirib qo'yibdi. Biroz yurib qarasa yana bir nima, uni ham tuzatib qo'yibdi. Bir qarasa bir joyda svet yonib turgan ekan. Uni o'chirib qo'yibdi. Yo'l-yo'lakay borib, endi o'rganib qolgan otadan dakka eshitaverib, dakka eshitaverib. Keyin boyagi savol javob bo'ladigan xonaga kirib, suhbat bo'ladigan xonaga kirib, assalomu alaykum, men falonchi, falonchiman, suhbatga keldim desa, siz ishga olindingiz degan. Nega desa, biz shu imtihonni o'sha yoqda darvozadan kirgandan boshlab qo'yganmiz. Qanchalik mas'uliyatli, qanchalik tejamkor, boshqa sinab oldik sizni kelganingizcha. Sizdan oldin ham bir 50tasi keldi, ammo ular u suvni o'chirmadi, u chiroqni o'chirmadi. To'g'ri g'o'ddayib kirib keldi. Siz ularni o'chirib keldingiz. Borib bola ishga qabul qilingandan keyin otasini oyoqlariga yiqilib rahmat aytgan ekan. Biz bilmaymizda otalarimiz bizni qanday qilib tarbiya qilayotganini. Bilsak haddimizdan oshmaymiz.